Qirolning yangi libosi. O'tgan zamonda bir qirol yashagan. U yasanishni juda yaxshi ko'rgan. Yasanish uchun o'zining hamma pullarini sarf qilgan. Qirol o'zini atiga yangi libosda ko'rsatish uchun maxsus paradlar o'tkazar, shahar atrofiga chiqib sayr qilar, har kun teatrlarga borardi. Qirol libosini har soat sayin alishtirib turardi. Uning bir libosi ikkinchisidan soz edi. Boshqa qirollar haqida ko'pincha qirol ministrlar bilan kengash qilayotir deb gapirsalar, bu qirol haqida qirol yangi kiyim kiyayotir der edilar. Qirol poytaxtida hayot juda xursandchilik bilan o'tardi. Deyarli har kun bu yerga chet ellardan mehmonlar kelar edi. Bir kun poytaxtga ikki aldamchi kelib qoldi. Aldamchilar: "Bizlar mashhur to'quvchilarmiz. Xayolga keltirish mumkin bo'lmagan ajoyib kiyimlik to'qiymiz. Bu kiyimlik eng yorqin bo'yoqlarga bo'yalib, eng ko'rkam kashtalar solib tikiladi. Ammo yuqorida aytilganlardan tashqari, bu kiyimlikning ajoyib bir fazilati ham bor. Bu fazilatni faqat aqlli odamlargina ko'ra oladi. O'z vazifasiga yaramagan insonlar va tentaklar bu chiroyli matoni ko'ra olmaydi", derdilar. "Chudasiz", dedi qirol. "Yangi chiroyli libosli bo'laman. Buni ustiga amaldorlarimdan kimning bekordan bekorga maosh olishini, kim aqlli yu, kim ahmoq ekanini ham bilib olaman. Qani, bu ajoyib mato tezroq tayyorlansin." U aldamchilarga katta zakolat berdi va hozirning o'zidayoq ish boshlashni buyurdi. Aldamchilarga saroyda katta bir xona ajratildi. Ular bu yerga ikkita to'quv dastgohini o'rnatdilar. Dastgoh yoniga o'tirib, o'zlarini astoydil ishlayotgan qilib ko'rsata boshladilar. Dastgohda esa na bir ip, na bir bo'lak mato, hech nima yo'q edi. Har kun aldamchilar o'zlarining ishlari uchun ingichki ipak va sof oltin talab qilardilar. Oltin va ipaklarni cho'ntaklariga solib qo'yib, quruq dastgoh ustida ertadan kechgacha o'tiraverardilar. Bir kun qirol to'quvchilarning ishlarini ko'rmoqchi bo'lib qoldi. Ammo u matoning ajoyib xosiyatini xotiriga keltirgan edi, birdan ko'ngli xavotirga tushdi. Albatta, u o'zidan xavfsiramas edi-yu. Endi har holda avval boshqa bir kimsa borib ko'rsin. Ular oldiga sadoqatli keksa ministrimni yuboraychi, deb o'yladi qirol. U-ku bu matoni ko'ra oladi, chunki u aqlli. O'z vazifasini ham chin vijdon bilan ado etadi. Qari ministr quruq dastgohlar ustida o'tirgan aldamchilar oldiga kirib bordi. "Ola", dedi ministr. "Men hech nimani ko'rmayotirman-ku." U bu so'zni eshitilarli qilib aytmadi. Aldamchilar uning yaqinroq kelib, rasm va bo'yoqlarning qanchalik yoqqanini aytib berishini o'tindilar. Ular quruq dastgohni pesh qila berdilar. Bechora ministr ko'zini har qancha yirib yirsa ham hech narsani ko'ra olmadi. Ko'radigan narsani o'zi yo'q edi-da. Ministr: "Nahotki men ahmoq bo'lsam", deb pichirladi. "Men hech qachon ahmoqman deb o'ylamagan edim. Xudoyim, o'zing saqla. Agar buni biror kishi eshitib qolsa-ya. Ehtimol men vazifamga noloyiqdirman. Yo'q, matoni ko'rmayotganimni bildirmasligim kerak." "Nega hech narsa demaysiz?" deb so'radi to'quvchilarning biri.
matoyingiz juda soz, dedi qari ministr quruq dastgohga ko'zoynagi ustidan qarab. Gullari chiroyli, bo'yoqlari joyida. Ha, ishingizning juda yoqqanini qirolga aytaman. Minnatdormiz, dedilar aldamchilar. Va o'z matolarining bezaklarini har ikkovlari baravariga maqtay boshladilar. Ministr ularning gaplarini birma-bir aytib berish uchun juda diqqat bilan tingladi. Keyin borib, qirolga aytib ham berdi. Ushbu audio kitobni to'la holda audiobook.uz internet magazinidan sotib olishingiz mumkin.